Hozir vallohi bizni musibatimiz Qur'on o'qishdan mahrum bo'lganligimiz. Ichimiz achiydi, yuragimiz shu narsaga nima bo'ladi? Qur'on o'qiy olmaymiz. Vaqtimiz bo'lsa ham Qur'on o'qiy olmaymiz. Bilyapsizlarmi shu narsani hamma? Qur'on o'qishlikka vaqt yo'q yoki o'sha narsaga tavfiq yo'q. Nima uchun? Buni sababi bitta, sababi gunohlarimiz, boshqa narsa emas. Ilgarigi salaflardan nimasi, a'immalarimizni holatlarini agar siyratlarini o'qisak, kimdan so'ralinsa falonchi nima qilardi, uyga kirganda nima qilardi deganda Qur'on o'qirdi. Uyga kirsa Qur'on o'qirdi. Doim Qur'on bo'lgan ulardiki. Agar bir kishi Madinani tashqarisidan namozga kelaversa, uyma-uy xuddi asalari g'irillaganday, g'ing'illaganday Qur'on eshitilardi degan. Ya'ni uyma-uy mahalladan o'tib kelaversa, har bitta uydan g'ing'illagan Qur'on eshitilib turardi. Qachon bu bomdoddan oldin, bomdod azonidan oldin. Hamma uyda odamlar uyg'onib Qur'on o'qishgan. Lekin hozir kunda bunaqa bu holatlardan uzoqlashib ketdik. Yana eslatamiz buni, avvalambor o'zimga, hammamizga ham. Bu umr bir qisqa narsa. Nima qilsak ham o'tib ketadi baribir. Shuning uchun o'sha umrda bir yaxshi narsadan foydalanib qolishligimiz kerak. Alloh taolo o'zi tavfiq bersa bo'lar ekan bu narsaga. Alloh tavfiq bermasa bo'lmaydi. Alloh tavfiq berish uchun biz o'zimiz shu narsaga qalbimiz bilan intilsak, Alloh taolo o'zi Qur'onning muhabbatini berib qo'yadi. Alloh Qur'onning muhabbatini bersa o'qigisi kelaveradi Qur'on. Usmon roziyallohu anhu aytganlaridek, "Vallohi law tahurat qulubukum ma shabi'tum min kitabillah." Agar qalblaring pok bo'lganda edi, Allohning kitobidan to'ymasdilaring degan. Allohning kitobidan to'ymaslik uchun odamning qalbi pok bo'lish kerak. Endi to'ymaslik emas, qaramay qo'ysak-chi Qur'onga. Oy o'tib, yil o'tib Qur'onga qaramay qo'ysak, mana bu narsa qalblar zanglab ketganligidan bo'ladi. Gunohlar sababidan bo'ladi. Ayniqsa mana shu filmlar ko'rish, bunaqangi narsalar ham vaqtni zoya qilish, ham gunoh qilish. Ko'rdi, ko'zni nurini ma'siyat bilan qoplash va toatdan mahrum bo'lishga olib keladi. Alloh o'zi isloh qilsin. Allohu a'lam.